Assalamu alaikum hamiga, sizlar bilan Bekzodbek Hasanov, Kodrus kanalda siz. Bugun sizlar bilan ijtimoiy 3-chi darsimiz, xudo xolasi bu oxirgi darsimiz deb umid qilaman va bugun biz sizlar bilan ijtimoiyda video qo'yishni o'rganamiz. Yana bitta narsa kelishib olaylik, video boshlamasidan oldin podpisatsiya, kommentariya, lani ham esdan chiqarmaslikka harakat qilinglar, ya'ni podpisatsiya va like'lardan ayamanglar. Hop, qanunda video qo'yishni boshlaymiz. Xo'p, birinchi bo'lib Visual Studio Code'ga kiramiz. Kirganimizdan so'ng, ya'ni ko'rib turganingizdek, bu kechagi yozgan veb-saytimiz, yana hozir buni ko'rib o'tamiz. Bu shu holatda to'xtagandik, rasm qo'yishni o'rgandik, submit knopkasini. Bugun sizlar bilan endi video qo'yishni o'rganamiz. Xo'p, video qo'yish uchun Visual Studio Code'ga o'tamiz. Shunchaki button, ya'ni knopkadan keyin enter va br qo'yib olamiz, shtob knopkadan ajralib turishi uchun. Enter i bizga buning uchun video tagi kerak bo'ladi. Video i enter. Ko'rib turganingizdek, serake. Serake bu sizning videoyingizni aniq bir manzili. Papkaning ichida turgan bo'lsa, shunchaki drop belgisi. To'xtang, avvalambor biz video skachas qilib oladim YouTube'dan, как webs ano browserdan. Buni avval papkani ichiga tashlaymiz. Tashaganimizdan so'ng yana Visual Studio'ga boramiz. Drop videoga bosgandan keyin enter i drop udalit, как o'chiramiz. I bundan keyin qo'shtirnoqdan keyin shunchaki control, ya'ni nima degani bu control, videoni ya'ni qo'yganingizdan keyin avtomatik emasu, autoplay emasu, ya'ni o'zingiz borib, mana hozir ko'rsatib o'taman, qo'ysangiz ili stop qilishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, video veb sahifamizda tashkil etildi. Buni o'zingiz xohlasangiz qo'yasiz. Xohlasangiz stop pauza ya'ni qilasiz va autoplay ko'rinishi ham bor. Bir xil veb-saytlarga kirsangiz, autoplay, ya'ni shuni o'rganingiz bilan sizga video avtomatikka qo'yib beriladi. Buning uchun siz shunchaki control o'rniga autoplay i mute shu yetarli. I ko'rib o'tamiz. Mana ko'rib o'tganingizdek, video hech qanday stop yo'q, autoplay bo'lgan. Veb sahifani refresh qilganingiz bilan avtomatikka qo'yilyapti. Nima demoqchiman? Avtomatikka qo'yilyapti. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Xudo xolasa yana bitta narsani aytib o'tishim joizki, keyingi darslarimiz CSS bilan, ya'ni CSS birinchi darslarini boshlaymiz. CSS birinchi darslarini boshlaymiz. Sizlarga HTML da o'tib beradigan narsalarim shulardan iborat edi. HTML asosan shular orqali HTML kerak bo'ldi. Bulardan ortiq narsa kerak emas hozir sizga. Shular yetarli. Sizga bilishingiz kerak, shtob veb sahifalarining har biri shu taglardan boshqa tag ishlatilmaydi. Asosan asobiy, как nima deydi, ildizi shulardan kelib chiqqan. Xo'p, agar video darsligi yoqqan bo'lsa, sizlardan bittagina like, arzimagan bitta like, podpiska i yoqqan bo'lsa videoyim, kommentariya qoldirishingizni sizlardan so'rab qolardim. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda yana ko'rishguncha.